Assalamu alaikum aziz dostlar. MTV Show kanalını intizorlik bilan kutib turgan yurtdoshlar. Sizler bilan ko'rishib turganimizdan benihoya xursandmiz. MTV Show. MTV Show. Botirxon, yuzlaringizdan nur yog'ilib turibdi. Sezdingiz? Ichkaridagi quvonch yuz ko'zlaringizdan toshib ketyapti. Sabab? Sabab? Zo'r yangilik bilan keldim, o'tkir aka. Nima yangilik? Bugun yurtdoshlarimizga, sizga, hammamizga ajoyib bir yangilikni e'lon qilmoqchiman. Demak, Monakoda bo'lib o'tgan 41-chi xalqaro sirk festivalida bizni bir emas, ikkita yurtdoshimiz, Kristiana Vorobyova va Rustam Osmonovlar juda ham bir katta mukofotni qo'lga kiritishibdi. Mukofotning nomi, nominatsiyaning nomi Oltin masxaraboz deb nomlanar ekan. Shu mukofotni O'zbekistonga olib kelishdi. Bilasizmi qanaqa, nima bilan teng? O'sha kinochilarning tili bilan aytganda hali Oskar bo'ladi-yu. Ha, kino sanoatidagi Oskar mukofoti. Xuddi shunaqa nominatsiyani qo'lga kiritishdi. Oke. Qoyil qolish kerak. Tabriklaymiz. Qoyil qoyil. Butun o'zbek xalqini tabriklaymiz. Bizning xalqimiz, bizning millatimiz, bizning avlod ajdodlarimiz qilayotgan buyuk ishlari, qilingan buyuk ishlari tillarda doston. Mana bugun yurtimizda katta bayram. Qanaqa bayramlikdan xabaringiz bor? Albatta. Sheriyat mulkini sultoni, ulug' mutafakkir Hazrat Mir Alisher Navoiyning 576 yilligi yurtimizda keng nishonlanyapti. Ana shunday kayfiyat bilan bugungi MTV show ko'rsatuvini ham boshlamoqchimiz. Marhamat. Boshladik. MTV shousini boshlar ekanmiz, Botirxon, bilasizmi? Xush xabar insonning kayfiyatini ma'lum bir darajaga ko'tarar ekan. O'tkir aka, shuning uchun sizning kayfiyatingizni ko'tarish maqsadida zo'r-zo'r yangiliklar, xabarlar tayyorlaganman. Ayting. Birinchi xabar, marhamat. Bu olimlar tomonidan yangi ixtiro etilgan internet stol, Kandisov deb nomlanadi. Qo'y. Hozirgi kunda juda ham ko'p restoranlar, juda ham ko'p kafelardan buyurtma qabul qilinayotgan ekan. To'xtab turing. Kandisov degan stolingizni mana bu oddiy stol ustiga kompyuter o'rnatilgan. Kompyuter o'rnatilgan va voy qoyil. Xo'randalar taom buyurtma qilgandan keyin 10-15 minut vaqt kerak-ku. Xohlagan saytga bemalol ijtimoiy tarmoqqa kira oladi. Yaxshi stol ekan. Bizga ham bitta kerak ekan. Shu yerga bir buyurtma bersakmikin deyman Botirxon. Yo'q, adashdingiz, o'tkir aka. Aqlli odamlarga unaqa stol kerak emas. Ha, gapingizda jon bor. Gapingizda jon bor. Qaysidir bir nashriyot ayollarimiz uchun ajoyib bir jurnal ixtiro qildi, buni qarang. Ana. Jurnalda boshdan oxirgacha faqat pullarni rasmi solingan. Mani nazarimda nafaqat ayollarga bu jurnal tegishli, balkim bizaga ham zarar qilmaydi. Ko'z quvonadi har holda. Xo'sh. Yana bir sizga tanishtirmoqchi bo'lgan fotosurat, diqqatingizni qaratasiz. Yaponiyada qorlardan tashkil qilingan haykallar festivali o'tkaziladi. Yaxshi ham Yaponiyada deb aytdingiz. Men o'zingiz hovlingizda yasaganmiz deb o'ylayman. Yo'q, Yaponiyada hattoki qishni so'nggi kunlarda ham ushbu festival bo'lib o'tar ekan. Ha, qor seropaganda o'tiladi. Qarang, mana qanaqa san'at asari yaratishibdi. Qordan. Qoyil qolish kerak. Qoyil qolish kerak. Qoyil qolish kerak. Botirxon, bilasizmi, xalqimiz duo qiladi. Ilohim o'zingdan ko'paygin deb. Mana MTV show ko'rsatuvini ijodkorlari ham asta-sekinlik bilan ko'payib boryapti. Bag'rimiz keng. Yaxshi xabar bilan kim kelsa bag'rimizni ochib kutib olaveramiz. Oke, ko'paygan yaxshi, kamaygandan ko'ra. Albatta, albatta. Qatordan xato bo'lmasin degan gap ham bor. Bu gapni nima uchun aytyapman? Bugun norasmiy bir muxbirimiz qiziq xabarlarni olib kelganlar. Agar siz ijozat bersangiz, teletomoshabinlar ijozat bersa, biz hozir studiyaga Nigoraxon singlimizni taklif etmoqchimiz. Kutib oling. Norasmiy muxbir Nigora. Nigoraxon, yaxshi keldingizmi? Charchamadingizmi? Xo'sh, nima xabarlar olib keldingiz bizga? Men bo'sh vaqtimni internet tarmog'ida o'tkazaman. Har xil videolar, fotosuratlar ko'raman va ularga bo'lgan sharhlarni ham albatta o'qiyman. Xo'p. O'sha sharhlarda ko'p uchraydigan narsa bu grammatik xatolar. Albatta, Nigoraxon, buni hammasiga telefondagi SMS'lar aybdor. Qisqartirib yozishga, shevada yozishga juda ham odatlanib qoldik. Xabarlarga o'tinchi qani? Men fotosuratlar jamlanmasini bugun olib keldim. Birga hozir ko'ramiz. Marhamat.
monitorga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Ana. Ana reklama ahvoli. Botirxon o'qiymiz. Go'ja, qimiz, ayron, sharbat va kompot. Kompot. Menimcha Nigoraxon o'sha yerga borib faqat kompot ichgan bo'lsa kerak. Keyingisini ko'ramiz. Xo'sh. Kattalar. Go'sht rastasi. Sup nabor, farsh, miyasa bez kostichka. Men qoyil qolardim, miyasa so'zining o'rniga go'sht bez kostichka deganda. Oh, mening nazarimda bu qog'ozga o'ralgan qand bo'lsa kerak. To'ppa to'g'ri. Qandning nomi esa traditsiya. Traditsiya. Ey. Yo, men bilaman buni nimaga bunaqa chiqarishgan. Xo'sh, o'zi originali traditsiya bo'lib chiqqan-da. O'shani sindirish maqsadida shunaqa chiqargan bo'lishi mumkin. Mana bu telefondagi SMS xabarlar bo'lsa kerak. Bu SMS xabarlar emas, bu Instagram tarmog'idan olingan screenshot. Ha. Bizni yulduzlarimiz sharhlariga kirib. Endi kechirasiz, Nigoraxon, bizga shunaqa o'rgatishgan, balkim sizlarga hozir yoshlarga boshqacharoq o'rgatishayotgandir. Birovning xatini o'qish sal yaxshi emas, lekin endi internetga chiqqandan keyin mumkin. Bu ochilib ketdi xatlar. Ha, ular ochiqchasiga hamma konvertdagi xatmas-ku bu, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, yo'q. O'qing. Botirxon bir o'qing-chi. Zin, salom, qali, siz, savol, unday. Shunday. Shunday. Munisa, o'zbeksiz, unutmang. Unutmang. MTV show ko'rsatuvining norasmiy muxbiri Nigoraxonga olqishlaringiz. Meni qo'limda turgan Jahon adabiyoti jurnali. Bu jurnalni har gal qo'limga olganimda yo ko'zim tushganda men ana shu jurnal ijodkorlariga tahsinlar o'qigim keladi. Sababi jurnalni har bir soni ulug' mutafakkir bobokalonimiz Alisher Navoiyning bayt va g'azallari bilan asarlari bilan boshlanadi. Qoyil. Qoyil qoladigan tarafi orqa betlarida ana shu g'azalni ruscha, inglizcha matnlari ham mukammal berib boriladi. O'qib ko'ring, afsuslanmaysiz. Hazrat Mir Alisher Navoiy hamda Zahiriddin Muhammad Bobur tavallud kunlari munosabati bilan fevral oyida milliy kanalimizda ham she'riyat kunlari o'tkazilyapti. Bizni san'atkorlarimiz tomonidan ulug' mutafakkirlarimizni bitgan ash'orlardan bahramand bo'lasiz degan umiddamiz. Dunyoni bir nechta shaharlarda, Moskvada, Bakuda, hatto Tokioda Hazrat Mir Alisher Navoiyga haykal o'rnatilgan va bu haykalni millionlab insonlar kelib ziyorat qilish harakat. Biz bobokalonimiz bilan faqat faxrlanamiz. Shu munosabat bilan biz studiyamizga, ya'ni MTV show ko'rsatuviga ajoyib inson, xalqimizning sevimli san'atkori, tarix fanlari doktori, professor unvoni bor san'atkor O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan xalq ta'limi a'lochisi Hoji Akbar Hamidovni taklif etganmiz. Kutib olamiz. Hoji Akbar aka qadamlaringizga hasanat. Salomat bo'ling, rahmat. Sizni sog'-salomat, tinchlik, xotirjamlikda, tanish xatlikda ko'rib turganimizdan benihoya xursandmiz. Men ham xursandman. Hoji Akbar aka, sizni studiyaga, ya'ni MTV show ko'rsatuviga taklif qilayotganimizda unvonlarni men gapirdim. Tarix fanlari doktori, professor. Yana bir unvonga qoyil qolgan joyim, atay aytmadim hozir. O'zingiz kirganingizdan keyin o'zingizdan so'rayman dedim. O'rta Osiyoda yagona bo'lgan Turon Fanlar akademiyasini akademik degan unvoningiz bor ekan.
Nima unvon bu? Turon akademiyasi. Turon fanlar akademiyasi tashkil topganiga 5 yil bo'ldi. Bu Turon fanlar akademiyasida bir necha olim donolar davlatimizga, xalqimizga, O'zbekistonimiz rivojiga kamida 30 yil, 40 yil, 50 yil demak hissa qo'shib va shu yo'nalishda demak bir qancha asarlar bitib, undan tashqari yana turli sohalarda o'zini ishini ustozlari, turli sohalarda bu yerda bilasizmi, sportchilar ham bor. Masalan, jahon chempioni O'zbekistonda. Bizi Turon fanlar akademiyasini akademiyaga a'zosi. Chunki chempion dunyo bo'yicha bo'ldimi O'zbekistonimizdan chiqib. Demak, u o'zini ishini akademiyaga. Demak, turli sohalar, hamma kasblardagilar, demak, shu nimaga. Men ham bir 45 yillik ham san'atdagi, ham ilmdagi erishgan yutuqlarim, yozgan narsalarim, qilgan ishlarim, demak, xalqimizga, davlatimizga qilgan ishlarimizni, kamtarona ishlarni, demak, shuni hujjatlarini, demak, taklif qilishdi, borib topshirganimdan keyin shunga demak, a'zo bo'lish baxtiga muyassar bo'ldim. Bu albatta juda katta mas'uliyat yuklaydi. Yana har ikki sohada yana qancha kuch-quvvat bor. Demak, bizani izlanishga, xizmat qilishga da'vat qiladi. Sog' bo'ling. Ana ustada. Qarang, tarix fanlari doktori dedim. Professor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan xalq ta'limi xodimi hamda xonanda, ajoyib san'atkor. Hojakbar Hamidov kim o'zi? Tarixchi, olimmi, xonandami? Bilasizmi? Qanaqa qilib eplash mumkin 45 yil mobaynida shuncha ikkita yo'nalishni? Mani sevimli ustozim O'zbekiston xalq hofizi Fahriddin aka Umarov menga ota-onamni hurmati bilan qator shunaqa qatorda edilar-da menga. Padar buzurg'lardek. Ha, ota-onamni qanday hurmat qilsam, o'shanday hurmat qilardim. Shu ustozimiz juda ko'p ma'noli gaplarni aytganlar-da. Har bir inson o'zini qilayotgan ishini yoki kasbini yaxshi ko'rib, mehr bilan amalga oshirsa, bu haqiqiy o'sha san'at darajasiga ko'tariladi, o'sha ishdirdilar. Ikkala kasbimni baravar olib borsam ham, alohida olib borsam ham hech qachon charchamayman, chunki ikkala kasbimni yaxshi ko'raman. Bir ismimni taniganimdan, bilmadim, odamzod bir 6 yoshdan buyog'ini eslasa agar, yana bir xilda kechroq taniydi esini, bir xilda vaqtliroq taniydi. Endi sizda qanaqa kechgan, men bilmadim. Shu bandi o'rta yo'lni kechgan bo'lsa kerak. Shu bir bir 6 yoshdan buyog'ini eslasam, 6-7 yoshdan bilaman-da Hojakbar Hamidov kimligini. Xonanda, ajoyib san'atkor. Hamma bayramlarda televizor orqali ko'ramiz. Yangi ijod namunalari bilan hammamizni xursand qiladi. Mana endi oradan shuncha yil o'tibdiki, siz mana bizda MTV show ko'rsatuvimizda aziz mehmon bo'lib o'tiribsiz, ustoz sifatida. Rahmat. Ko'z tegmasin. Ko'rinishingiz yaxshi. Yo, yoshartiradigan tempda dori ichib turasizmi, Hojakbar aka? Yo, hamma narsaning o'zini siri bo'ladi. Aha, ashu sirda. Ba'zi bir xillar aytingda bizga. Hayoti davomida ko'p vaqtini boshqalarga qarash bilan o'tkazadi. Men o'zimga qarab yuraman-da, yaxshi. Undan tashqari o'tkir aka bilasizmi, men Hojakbar akam bilan biz bitta mahallada istiqomat qilamiz. To'g'ri. Har doim sport bilan shug'ullananlar, muntazam ravishda. Botirxon nimagadir semirib ketyapti. Shu qo'shningizni bir taklif qiling. Rejalarim shu. Formaga tushsin. Ha, buni demak, buni Xudo xolisi bundan buyon bizani yaqinda bizning mahallamizdan joy oldilar, qo'shni bo'lib qoldik. Buni nafaqat yurish turishi bilan, qaddi qomati bilan ham shug'ullanishni reja qilib qo'ygan biz. Rahmat. Hojakbar aka, xonandalikka da'vo qilgan odam Navoiy g'azallariga albatta murojaat qiladi. Bor gap. Endi mana MTV showga sizni taklif qildik. Toriz bo'lganda hozir shu bir singil Navoiydan bir eshitardik, maza qilardik-da. Tor olib kelmabdi. Mana shuni yuragim sezgan meni. Men shunga torimni, sozimni ham olib kelganman. Ustozimdan qolgan yodgorlik bir ajoyib bebaho tor bor, shuni olib kelganman. Qolaversa, mana bir 6 yoshidan beri san'atga, to'garaklarga qatnashib yurgan va hozir shu kunda bir 5-6 cholg'u sozlarini chalishga, qolaversa ashula aytishga ham qurbi yetib qolgan 5-sinf sinfda o'qiydigan Humoyin Hojakbarov degan nabiramni ham olib kelganman. Ha, qani nimaga chaqirmaysiz? Nega o'zingiz bilan olib kirmadingiz? Siz o'tiravering, men o'zim ko'raman. Ustozi torlar,
tor. Juda ko'rintirdi qadimiy tor. Ustozi torlari qolaversa O'tkirjon hozirgi bir shingil aytib beradigan qo'shig'imiz ham ustozi ijodlariga mansub. Ustoz kuy bastalagan. Salomat bo'ling. Rahmat Hoca Ekber'e. Rahmat. Menge Batırhan bilas mı? Hoca Ekber Hamid'i püköyün ustazdançıdan bir tanemiz. Menge Kobra'nın niye var ya yahtı? Dımakçı bugün ki mihir bilen daire çift var. Munaka ziyali, munaka usta, munaka profesör adam mı? Babanı terbiyesini agen niye var ya? İki dünyada hem kem var. Kem bu miydi? Topla doğru. Hadi işletiz. Humayun Hoca Ekber diken sanatkarı doğruğa bütün alemge getirdi. Hazır bana davlatimiz tomonidan yurtimizga, xalqimizga xizmat qilayotgan san'atkorlar. U qaysi jabhada bo'lishdan qat'iy nazar Hoja Ekber aka yuksak unvonlarga taqdim etiladi san'atkorlarimiz. O'zbekiston tarixida ilgari biz bilmagan davrlarda san'atkorlarga ham unvonlar ta'sis qilinganmi? Mana doktorlik dissertatsiyammi? Mavzusi O'zbek an'anaviy qo'shiqchilik madaniyati tarixi deb atalardi. Mana shu turon zaminda bir necha ming yillik ilgari o'tgan san'atkorlar haqidagi ma'lumotlarni topib, men dissertatsiyam kiritdim. Qarang, hammalaringiz eshitgansizlar, Xorazmda Ma'mun akademiyasi bo'lgan. O'sha Ma'mun akademiyasini Ma'muniylar sulolasi bordi. Undan bir 50-60 yil ilgari o'sha 10-asr boshlarida bir Ma'muniylarni saroyida bir sozanda bo'lgan ekan. Bu sozandani nomi Abu Bakr Rubobiy. Abu Bakr Rubobiyni shunday ta'riflashganki, o'sha paytda men ko'rgan manbalarda bu odam soz chalganda, rubob sozini chalganda, ya'ni shunaqa ta'riflar bo'ladi-yu, hali mubolag'a bo'lishi mumkin. Sozni shu darajada chiroyli chaldiki, hatto bulbul kelib u sozni masalan qulog'iga qo'ndi degan gaplar bu. Bu shu darajada bu podshohga bu ma'qul bo'lgan ekanki, buni hatto harakat qilgan o'zini yonidan uzoqqa jildirmaslikka ham shu darajada. Demak, bu Abu Bakr Rubobiyga birinchi bo'lib mana shu Mutribi Mavaraun Nahr degan sozanda nima
Unvon berilgan. Ha, Mutribi Mavaraun Nahr degan unvon berilgan. Bu degani Mavaraun Nahr sozandasi degan. Bizani O'zbekistonimizda bundan demak 1000 yil ilgari birinchi unvonni mana shu odam olgan ekan. Mamuniylar sulolasi. Qoyil. O'tiriki, men o'zimga juda ham ko'p narsalarni kashf qilyapman, juda ham ko'p narsa olsa bo'ladi bu insonni. Albatta. Hoji Akbar aka, ustoz sizga MTV Show loyihasida bir qiziqarli savol tayyorlab qo'yganmiz. Selfie savol degan sahifamiz bor. Diqqatingizni monitorga qaratsangiz, yurtdoshlarimiz sizga savol yo'llashadi. Marhamat. Assalomu alaykum hoji Akbar aka, siz ikkita sohani bir vaqtda o'zingiz egallagansiz. Biror marta talabalarga dars o'tayotganda zerikib, bexosdan ashulaga hirg'oya qilib yuborgan yoki sahnada bilmasdan turib ma'ruza matnlarini birortasini o'qib yuborgan vaqtingiz bo'lganmi? Yaxshi savol. Rahmat. Bu savolga albatta javob beraman. Bilasizmi, sahnalarga chiqib qo'shiq aytganda albatta ma'ruza etish bu bunga men tish tirnog'im bilan qarshiman. Lekin tuppa tuzu nomdor ashulachilarning orasida ham sahnaga chiqib bo'sha o'zi iloji boricha sahnaga chiqqan odam xonanda, sozanda chalish kerak, qo'shig'ini aytish kerak. Orada endi bir ikkita jumla aytib ketish mumkin, biror o'sha qo'shiq haqida bir ikki og'iz, bir to'rt qator, bir ruboyini aytib, qo'shiqni mazmuniga mos keladigan bir chiroyli ruboyini aytib, demak muxlislarni shu qo'shiqni mazmuniga ichiga kirishiga yana yordam beradigan darajadagi gaplarni aytish mumkin. Hoji Akbar aka, minglab, o'n minglab shogirdlaringiz sizga bergan bilimingiz uchun rahmat aytishgan. Bugun MTV shouni aziz mehmonisiz va biz sizni studiyamiz o'rtasiga taklif qilamiz va kim katta rahmat eshitmoqchi degan bir test savollaridan tuzilgan bir hazilomiz, o'yinimiz bor. Qani shuni siz bilan bir sinab ko'rmoqchimiz. Nima deysiz? Harakat qilamiz. Marhamat hoji. Sizga beriladigan test savollarimizni xohlang hazil tariqasida qabul qiling. Xohlang jiddiy qabul qiling. Lekin siz beradigan javoblar menda yozilgan javoblarning ichida yo'q. Qo'ldan kelguncha. Boshlasam bo'ladimi? Harakat qilamiz. Boshladik. Alisherni taxallusini toping. Fayz, Piri Komil, Kondir Jaroqiy, Boqiy. Menimcha Alisherni taxallusi o'sha salkam 600 yildan beri butun dunyo xalqlariga mashhur va maqbul bo'lgan o'sha Navoiy taxallus tuzumi. Hayr, o'ylab ko'ring. Sizdan boshqa javob kutmagandim. Hoji Akbar Hamidovning eng yaqin do'sti Bill Gates, Alisher Usmonov, Roman Abramovich, Brunei sultoni. Bularning kimligini yaxshi bilasiz. Mani eng yaqin, mani uchun hamma masalada tayyor do'stim bu mani ayolim. Keyin xavotirga o'rin yo'q. Hoji Akbar aka, hali ham sizni sevadilar. Ota farzandiga avvalo nima beradi? Velosiped, pul, uy va nihoyat Malibu. Manimcha anig'i avval chiroyli ism beradi, keyin tarbiya beradi. Ofarin, ofarin. Hoji Akbar aka, sizni tabriklaymiz. Siz o'tda yonmaydigan, suvda cho'kmaydigan birinchi rahmatni qo'lga kiritdingiz. Qo'ldan keldi. Davom eting, o'tiringki. Qayerga burun siqib bo'lmaydi? Teshikka, qo'shiqqa, kalamish iniga va ishlab turgan motorni ichiga. Menimcha sizga aloqasi bo'lmagan ishga burun siqib bo'lmaydi. Birovni ishiga. Demak, birovni ishiga burun siqib bo'lmaydi. Tesha tegmagan so'zlar, Hoji Akbar aka. Kim tomonidan qo'llaniladi? Aktyorlar, suxandonlar, bozorda savdo qiluvchilar, domlalar. Kimda so'z boyligi ko'p bo'lsa, ana o'sha odamda boyisi aytgan tesha tegmagan gaplar ko'p bo'ladi. Demak, qiziqchilarda, qiziqchilarda ham bo'ladi. O'rta kashlarda ham bo'ladi. Demak, so'z boyligi ko'p odamlarda, demak, xuddi siz aytgan shu
Teşe teymegenler var. Tahtayı bana var o. Evet teşe teymegenden bozsa da yapmayalım. Sağ olayım. Tabrikliyimiz Hoca Ekber'e. Siz otayınızda rahmet ibarasını kul yıkırıp diyorsunuz. Sizi hem son şaraflar. Koşkçının avazı notaya düşmeden halat ne mi deyiladı? Çata, tayış, buzış, çınkırış. Anık pardadan uzaklaşış. Falş. Bu en Urusça söz bu. Falş, Rusça sözden gelip çıkan. Falş, Uzbekçası bu sahte diyene. Aha. Lekin bana bu manalı iman etkenim. Anık pardadan uzaklaşış. Bu, bu şey. Bu pardanı bassa, o nari avazı etbatı da koşunsun avazı. Her günü turmuş ortakka aitelediğen söz. Gırt olenge okşuysan, pul zavutun bağı mı? Yıkıştır seriyalini. Avukat kılıçı kaçan organı sen. Hanımça, mani baxtimga, bollarimning baxtiga, navolarimning baxtiga sen omon bo'lgin. Afari. Hoca Ekber aka, gap söz bo'lishi mumkin emas. Bo'l, bo'l, cho'nchak olaman, bo'l. Hoca Ekber aka, mana unvonlar haqida gapirdingiz. Ilm fan tizimida katta-katta unvonlarga, o'sha tarix fanlari doktori, professor unvonlarga sazovor bo'lgansiz. Endi biz MTV show ko'rsatuv ijodkorlari nomidan sizga faqat yaxshi niyat bildiramiz. Rahmat. San'at sohasida ham O'zbekiston xalq hofizi, xizmat ko'rsatgan xalq artistlari degan buyuk davlatimizni unvonlarga erishishingizga nasib qilsin. Rahmat. Rahmat, nasib etganingiz kelsin. Nasib. Nasib. Hoca Ekber aka, siz bilan soatlab suhbat qilsak ham sizni suhbatingizga barib to'ymaymiz. Albatta. Chunki siz bir bebaho bir xazinani, katta xazina sohibisiz. Tarix degan xazinani sohibisiz. Siz bilan tong otar suhbat qurishimiz mumkin. Lekin vaqt oli hakam ekran qarshida o'tirgan barcha MTV show muxlislariga tilak va istaklaringizni poylab turishib turlarga izhor qilasiz. Rahmat, rahmat. O'tkirchon, mana qolaversa, mana sharofatim bilan nabirammi bizlarni. Moyun. Taklif qilganingiz uchun cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Shu ishlarni hammasini tashkil qilayotgan hamma ijodkorlarga men o'zimga, oilamga qanday yaxshiliklarni ravo ko'rsam, shularni tilayman. Sog' bo'ling. Tinchlikda, sog'lik salomatlikda shuhrat qozonib yurishsin. Rahmat, katakon rahmat. Rahmat. Hoca Ekber Hamidovning bisotidagi, xazinasidagi eng bebaho asarlardan biri bo'lgan. 45 yildan beri har kimni yuragida yurak qatlaridan joygan Ketmoqdaman qo'shig'ini birgalikda muxlislar bilan tinglaymiz. Sizlar bilan esa keyingi ko'rsatuvgacha omon bo'linglar deb qolamiz. Hoca Ekber akamni esa MTV studiyasining markaziga taklif qilamiz. Yaxshi qoli dilbarim dilda kadar ketmoqdaman. Yaxshi qoli dilbarim dilda kadar ketmoqdaman. Ishq arav endi xolim zir zabar ketmoqdaman. Na ishom uchun, na qavom uchun, na ko'ngildan ochmagan. Barchasidan üç bükün yoqdur samar ketmoqdaman. Barchasidan üç bükün yoqdur samar ketmoqdaman. Men qoyosh yuz
otun keçeler birdim yürek. Min kuyaş yüzlüm yedip tüm keçeler birdim yürek. Akıbet at kende tan kandır ciger kit maktemen. Akıbet at kende tan kandır ciger kit maktemen. Çekimler otellikin halim ne bir sormadı. Kelkanin yedi dediler ki büyüyüp kan zarar. Kitme gümde ahır ait bağır mı zarar ki yitmak temen. Ne işe onçu, ne kıyonçu, ne köngilden açma gip. Ne işe onçu, ne kıyonçu, ne köngilden açma gip. Berçesiydim üç bükün yoktur semer kiyit maktemen. Berçesiydim üç bükün yoktur semer kiyit maktemen.